السلام عليكم ورحمة الله. أكلت زوم سلا سلامة مسلا بزاني يوتيوب تان كوزت وقت كان أبونا تلا لايك باسب فاتيسة تخبوش استان شخصان بزا أوزبكستان دان فرنسا يقرب ماشنا دا يولي چقام بزا 14000 كيلومتر لي مسافانا باسبوت شمسكري حاضر 8000 كيلومتر يورب بزا Rim shahri, Italiya davlati Rim shahriga yetib keldik va u yerda sizlarga eksklyuziv eng tarixiy joy Kolizey binosini sizlarga qisqacha obzor qilib beraman. Xo'p, ma'lumot o'rnida bu bino 2000 yillik tarixga ega. Gladiator kinosini ko'rgansizlar? Ana shu Gladiator kinolari mana shu yerda olingan. Troya kinosi, Gladiator kinosi mana mana shu yerda olingan va hozirgi kungacha shu binolar, shu toshlar, shu g'ishlar hammasi saqlanib qolgan. Xo'p, ma'lumot o'rnida bino 72 yil qurilishi boshlangan va 80 yil qurib bitkazilgan. Ya'ni 8 yil davomida shu bino qurilgan. Umumiy hisobda 50 mingta odam, ya'ni 50 mingta yahudiy bu binoni qurgan. Hozirgi kungacha bu yerda ko'plab kinolar olingan. O'zi tarixga qaytadigan bo'lsa, nimaga bu bino qurilgan? Kolizey nimaga qurilgan? Asosiy sababi bu xalqi kambag'al bo'lgan va xalqiga tomoshalar ko'rsatish uchun, qo'pol qilib aytganda, sirk vazifasini o'tash uchun qurilgan. Va keyinchalik borib-borib bu yerda odamlar va hayvonlarni urushtirib, bilsanglar, gladiator kinosida mundoqsa odamlar, xalq mundoqsa tirik qolgan, mundoqsa o'ldirishgan, xullas millionlab odamlarni o'limini ko'rgan joy desa ham bo'ladi. Ya'ni sirk deganda shunaqa jistoki sirkka aylantirilgan bu joy. Va hozirgi kungacha ko'rasizlar, bu zdaniyalar saqlanib qolingan. Inshaalloh bizani kuzatib boringlar, YouTube kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Biz Fransiyaga borganda ham xudo xolisi qisqa-qisqa videolarni qilib boramiz inshaalloh. Tak, biz hozir Rimdamiz, Italiyadamiz va bu yerga minglab turistlar kelib, shu yerda videolarni, rasmlarni olib ketishar ekan. Va kirish narxi Kolizeyga kirish narxi 18 yevro. Bir kunda taxminan 5000, 6000 ga yaqin odamlar kirar ekan. Undan tashqari onlayn olishadi, xarid qilishadi odam. 18 yevro. Demak, bitta dona shu zdaniyani o'zi Rimga bir kunda millionlab yevrolarni olib kelmoqda. Ko'rishingiz mumkin, mana sayyohlar birinchi etaj, ikkinchi etaj, uchinchi etaj sayyohlarni hammasini ko'rishingiz mumkin mana. Xo'p, mana bu ham 0. Xo'p, ma'lumot o'rnida aytib ketaman. Mana mana shu yerda yer bo'lgan, o'rnida tarafdan ko'rishingiz mumkin va bu podval qismi. Podval qismida mahbuslarni saqlashgan, ya'ni zindon bo'lgan. Mana mana shu zindonda mahbuslar zaxta saqlangan. Xo'p, asosiy joy shot bo'lgan va hozir vaqt o'tgandan keyin uni ustlari shunaqa ochilib ketgan, devorlari nurab endi 2000 yil turib berganiga qoil qolsanglarchi buni. Va bu ko'rasizlarmi, katta-katta toshlarni ko'rasizlar, hammasi qo'lda qullar orqali quyilgan. Xullas mana mana shunaqa gaplar. Inshaalloh bizani kuzatib boringlar. Tayyib, biz xudo xolisi Fransiyaga borgandan keyin ham inshaalloh sizlarga videolarni ulashda davom etamiz. Oldinda bizani Shvetsariya kutyapti. Shvetsariya Milan. Tak, pizza degan bilasizlar, mundoq qishayib qolgan bino bor. Mana mana shu binolarni xudo xolisa sekin-sekinlik bilan sizlarga ko'rsatib boramiz. Xullas shunaqa gaplar. Salomat bo'linglar.